Sankt Peterburg mana eng arzon eng ko'nchinli qizlar o'zbek qizlar 1000 rubl. Semichka bahosi. Yana 30 xil bundan 30 tami 40 tami millat bor. Biz büyük biz, o'zbek biz, yagona biz deyshadi. Hozir uni oladi ham ko'rsataman. Seneyni bula. Mana har 30 metrda bor. Yo'ldagi stolbada bo'lsa mana metda. Bu zara ham o'zi aslida o'zbek. Naturiy o'zbek. Bilmadim endi bularni kim kontrol qiladi. Abitna bo'lgani o'zbek tilida yozilgan chiroyli qizlar nechta millat bor bo'lsa. Kim yozib bergan yo tatarcha yo tojicha yo katkascha yozib bergan. Oxirgi sortda odam o'zbeklar. Biz büyük biz qalambas o'zbek demaylar. Og'zingni yumib o'tiringlar.